Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Mirishkor dehqon akalar, dehqon va hamkor kuzatuvchi kanalining kuzatuvchilari, hammalaringga mirishkorlar, dehqonchilaringga hamisha rivojini bersin. Alloh taolo nima ishlar qilayotgan bo'lsa, rivojini bersin. Xudo xolasa kommentariyarimizga ko'p fikrlar qoldirilyapti. Anchadan beri video qo'ymayapmiz. Ayrim sabablarga ko'ra mirishkorlar bilan yuzlasha olmayapmiz. Ayrim sabablarga ko'ra xudo xolasa taqdir bugun ekan. Xudo xolasa chiroyli polyaga yetib keldik. Xudo xolasa tarbiz paykaldamiz. Xudo xolasa butun O'zbekistonning mirishkorlariga, dehqonchiliklariga, mana shu tarvuz, poliz ekin dehqonchiliklariga Alloh avvalambor barokasini bersin. O'tgan yil ham yaxshi pul bo'lgan. Moli bo'lmaydi, xudo xolasa. Mana shu akalarimiz o'tgan yil tarvuz ekkan. Nima deydi, kurashda yiqilgan haligi taslim bo'lmaydi degandek, xudo xolasa mana xudo xolasa deyiladi. Ancha gektargina ekib qo'yibdi, bir 5 gektar tarvuz polida turibmiz. Hozir o'sha mirishkor akamiz bilan yuzlashamiz, xudo xolasa. Xo'p, o'zi to'la to'kis tushuntirib boradi. Xudo xolasa kommentariyada dehqon aka hormang deb like bosib, shu kommentariyada yozib qo'ysalaring, juda ham bahoyatda xursand bo'ladi. Xudo xolasa qilayotgan ishlaringga Alloh barakasini bersin. Qani, ketdik bo'lsa mirishkor dehqon akamiz bilan ko'rishishga. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana biz shu yil 25-yil dehqonchilik qildik. Fevral oyida uyda Tbilisi holatida ko'chatlarni chiqarib, Amerikaning Holler kompaniyasining tarvuz urug'laridan olib kelib, ko'chat qilib, mart oyida plyonka ostiga yerga olib chiqib o'tkazdik. Shu bugunga kelib, hozir mana 95% ko'chatlarimiz yetilib, bozorga tayyor bo'lib turibdi. Manzilimiz Norin tumani To'da qishlog'i. Qizlarimiz yetilib, mana dingalaklari qurib, 95% ga 100% ga sotuvga tayyor bo'lib yetilmoqda. Eksport yo'nalishi. Eksport yo'nalishi bo'yicha tanlangan urug', o'lur urug'i, po'sti qalin, eksport bob, mana tarvuzlarimiz. Bir pachka urug'ida 11.000 dona urug' bo'ladi. 1 gektar yerga 8.000 dona ko'chat o'tkazganmiz. Bundan hozir mana yerda 2 gektar paykalimiz. 16.000 dona. 16.000 dona ko'chatimiz bor. Shular hozir 90% ga hammasida hosil bor. Oldi mana 8 kilo, 10 kilolik bo'ldi. Maydalari ham bor, 5 kilolari ham bor ichki bozorimizga. Etayda bir 40 so'tcha aeroport degan qovunni yangi erta pishar qovunlardan ham ekkanmiz. Ular ham to'rga kirib qoldi. Xudo xolasa. Xudo xolasa pishadi. Ay. So'rayman. Majana yo'q. Qo'l bilan ko'rsatingiz katta navbat. Yetilib yotibdi. 15-20 kilogacha borur ekan. Xudo xolasa. Xudo xolasa mana. Aka, endi 1 gektardan bir qancha bir eksportga yo'naltirasiz 1 gektardan? 1 gektaridan shablonga hisoblaydi klientlar kelib. Shablonga mana shu 7 kilodan tevasi bo'lsa, gektaridan 25 tonna chiqarib beraman. 25 tonna chiqarib. 2 gektardan 50 tonna machayda hosilimiz bor. Aka, bu tarvuz necha marta suv bilan shu holatga keladi? Tarvuzni birinchi ko'chat qilganimizdan keyin 35-40 kunlarda birinchi suvini ichdi. Chanqab mevaga yotgandan keyin 2 kun, 3 kun to'xtamasdan suv ichdi. Shundan keyin qantarib 3-suvini. Hozir 4 marta, 5 marta suv ichdi. 4-5 marta suv bilan sog'liqqa keldi. O'ta ko'p suv ichgani yo'q. Dorisi azotli o'g'itlardan birinchi o'sha amofos bilan karbamiddan soldik, aralashtirib. Silitra solinmadi bu oypotga. Silitra degan narsa solmadik. Karbamid, yoshligida karbamid. Birinchi ekmasdan turib amofos yerga ekib chiqqanmiz, qo'yib chiqqanmiz. Zarar ko'randalarga, ammo bu yilda yomg'ir ko'p bo'lganligi uchun 2-3 marta zarar ko'randalarga ishladik. Qarshi. Xo'p, endi bu dehqon aka, bu buni voha bilan nima farqi bor? Xo'p, ay erta pishar deydi, ay kechroq pishar deydi. Bu ob-havodanmi farq yo mehnatdanmi farq? Endi birinchi o'rinda ob-havo. Bu voha tomonlar bizdan 1 oy oldin
harakatga kelishadi. Biz ulardan bir oy kechiramiz. Ular endi bir oyda oldin ham plyonka qilib termiz holatda chiqarishyapti. Yana ham bir oy tezlab ketyapti ular. Bu yil bizda bahor erta kelganligi uchun, issiq bo'lganligi uchun, ularda ham issiq bo'ldi. Bahorning boshida bizniki rivojlanib ketdi shu paytda. Lekin hozir chiqmas edi. O'tganga nisbatan ertaga 20 kun erta bo'lyapti. Xudo xolasa, hamma narsa. Bir joyda mana 3 ta, 4 ta yetiltirib beryapti mana. Ha. Hurmatli eshituvchilar, mana dehqonchilikda barcha dehqonlarga maslahatim, birinchi o'rinda urug' tanlashda adashmang. Urug' tanlashda adashmang. Mana har xil urug'lar kirib kelyapti. Ichki bozorniki boshqa ekan. Misol uchun Koreyaniki maydaroq bo'lar ekan, shirin bo'lar ekan, erta pishar bo'lar ekan. Chetga eksport qilish uchun ko'proq shu Amerikaning nimalari yaxshi kelyapti. Qozog'istondan o'tyapti urug'lar. Tojikistondan o'tyapti. Urug'ga e'tibor berish kerak ekan birinchi o'rinda. Hammasini o'ziga yarasha klienti bor. Bu torg'izni birinchi Amerika urug'ini bankada $40 olib kelganimga 25 yil, 30 yil bo'lyapti. Shunda boshlaganman. Shunda $40 olib kelib ekganda hamma hech kim ishonmagan edi. Bu urug' o'zini oqlab, mana shu vaqtda hozir ommaviy bo'lib ketdi. Natijalari juda yaxshi. Yilda hech ekib, torg'iz ekib kam bo'lmaganmiz. Dehqonchilik mehnat qilgan odam kam bo'lmaydi hech qachon. Doim qovun ham ekib turamiz yonida. Yil baholas yaxshi. Hammalariga ham ishlarida rivoj, charchamasin. Hech qachon kasal bo'lmasin. Dehqon odam kasal bo'lmaydi. Mehnatni qilib, rohatini ko'ring. Bu tinch zamonda mana eking, tiking, soting, to'ylarni qiling. Kimki nima niyat qilmasa, niyatlariga yetsin hamma. Dehqonchilarimiz barakasini bersin. Mana bug'doylar hamma yo'q. Makkada bir yaxshi, ob-havolarimiz yaxshi kelyapti mana. Dehqonchilarimiz yana ham erta bo'lyapti. Yildan keyin yana ham ertaroq chiqarishga harakat qilamiz. Hamkasbalar. Mirishkor dehqon akalar, umuman qiziquvchilar xudo xolasa baribir qiziqadi bu dehqon akamiz. Xo'p, endi shunchaki video qilib, shunchaki qo'ydi xolosda deb. Xolos mana xudo xolasa 2-3 kun qoldi deyapti tayyor bo'lishiga. Xolos eksport yo'nalishiga sotaman deyapti. Gektariga 25 tonnadan chiqarib beraman deyapti. Bu yerda 5 gektar, bu yerda 2 gektar. Narg'i polyoda 2 gektar, Narg'isda 3 gektar. Jami bo'lib 5 gektar torvuz polyosi bor ekan xudo xolasa. Xudo xolasa sotadigan jarayonlarni ham video syomkaga tushiramiz. Eksport fura yuklatganini ham tushiramiz. Xudo xolasa O'zbekistonimizning barcha dehqonlariga qilayotgan ishlariga Alloh hamisha omadini bersin, barakasini bersin. Bundan bo'ladigan daromadga Alloh hamisha farzandlariga ilmga, bilimga, yaxshi kunlarga sarf xarajat qilishga nasib ro'za aylasin. Like bosib, dehqon aka hormaydi deb kommentariyada chiroyli so'zlardan yozib qo'yinglar. Hammalaringga rahmat, salomat bo'lsinlar. Xayr.